ümmetini birliğine sebep olup durgen katta bir imperiyanı parçalaş uçun ortaya koyulgen kasttan, dağıt bilen, basın bilen koyulgen sistemi bu. Açılgen sere, bunlar mavzudan kaçışını sebebi yem şu. Şu tarih açılsa, bunlar uhleydi. Muhammed ibn Abdülvahhab, rahimahullah, özünü etrafıdaki adamlarga keskin fikirleri bilen, hatta dadasiga karşı, akalariga karşı yürgen. Şunu tekşirmesden ayçi yaptı, aytgan adamın sakalını uzunligiga qarab adamı işan yaptı. Başka hiç de delil yok. O gapira uğradı. Mesela Tojikiston hükümeti kafir, Uzbekiston hükümeti kafir deyiverdi. Atrofidagilarga olam şumul ko'rinadi. Acab tovur tuyladı. Yoshlarga o'sha qilayotgan xizmatlar haqida gapirsak, buni madhaliylar qilyapti. Go'yo salafiylar oppoq qabilida javob berishyapti. Savolim shuki, bu madhaliylar bilan salafiylar orasida biron bir farq bormi yoki bular ikkalasi ham bir nima? O'zi asli salafiy degan tushuncha salafga ergashaman degan gapni ko'p gapirganlarga nisbatan nom bo'lib qoldi xolos. Al-ana ji'ta bil haqq tariqasidagi odamlar. Endi haqni aytding deb payg'ambarga qarshi gapirgandik. Biz salafga ergashyapmiz deb o'zlariga salafiylikni nisbat berishyapti. Buni boshlanishi 150-200 yil atrofida bo'ldi. Buni boshlanishi 200 ga ham borgani yo'q. 150 yil atrofidagi hodisa bu. Bu hodisani jarayoni o'sha ummatni birligiga sabab bo'lib turgan katta bir imperiyani parchalash uchun o'rtaga qo'yilgan qasddan dog'it bilan bosim bilan qo'yilgan sistema bu. Hamma bag'ri kenglik bilan keng quloch ochib qabul qilmagan buni. O'sha davrda odam o'ldirib buni o'rnatishgan. To'kishgan qonlarni, itoat qilmaganlarni o'ldirishgan. Va buni asoslab berish kerak musulmonlar boshqalarga. Masalan bitta yevrey kelib yoki bitta ingliz kelib turib Arabistonda men podshoman menga ergashdi deyolmaydi. Xalq ergashmaydi unga. Nima bo'lish kerak? Otim musulmoncha bo'lish kerak. Asl otim musulmoncha, ular kofir emas, ha. Lekin tushunchalari radikal tushunchalar. Va salafga bog'lanmagan tushunchalar. Ular o'sha mavjud voqealikda yuqorida aytgan gapimiz dindan siyosiy maqsadda foydalanishgan. Siyosat kerak bo'lgan ularga. Bizga joy beringlar, biz egallaylik, yordam beringlar, qo'llab-quvvatlanglar, hamkorlik qilamiz deyilgan. Rasman bu. Hech kim inkor qila olmaydi. Ochilgan sari bular mavzudan qochishini sababi ham shu. Shu tarix ochilsa, bular uxlaydi. Ahmad Shokirni tarix islom degan kitob bor-a? 22 jildmi? Qancha? O'shani 13 bilan 19-chi jildi yo'q. Yo'q chiqarishmagan. Saudiya tarixi, Suriya tarixi yo'q. Ochsangiz o'sha tarixda chiqadi. Bular nima uchun dunyoga, ya'ni siyosat maydoniga kirib kelgan, nimani evaziga kirib kelgan. Salafiylik shu. Muhammad ibn Abdulvahhab rahimahulloh o'zini atrofidagi odamlarga keskin fikrlari bilan, hatto dadasiga qarshi, akalariga qarshi yurgan. Dadasini Hanafi mazhabdan qaysi Malikiymi, Hanbali mazhabida ekanligini qattiq tanqid qilgan. Qattiq tanqid qilgan dadalari faqih bo'lgan. Buni fikrlari qo'llab-quvvatlanilgan, ya'ni siyosiy jihatdan. Keyin o'sha davlatni fatvo bo'limlari, lajnalari, savol javoblarini hammasini ko'ring. Siz savol bersangiz, savolga javobni boshlagandan keyin qola shayxul islam deb Ibn Taymiyani misol keltiradi. Ibn Taymiya asos bularga. Ibn Taymiyaning eng katta da'volaridan bittasi nima? Salafga ergashishimiz kerak degan gap. Faxriddin Roziyga qarshi radda yozar ekan yoki ash'arilarga juda qattiq tanqidlarni yozgan u kishi. O'sha ash'arilarga qattiq tanqid pozitsiyasini ushlar ekan, ash'arilarni salaf qilmagan ishda ayblagan. Vaholanki u ash'arilarni haqqi bor edi. Ash'arilar aqida masalasida
isbot qilish kerak bo'lgan masalalarda mutazilalarga qarshi o'laroq salafni isbot qilishgan. Salafni qavlini isbot qilishgan. Bu tuhmatlar tekshirilmagan tuhmatlar. Keyinchalik hozir ash'arilar Allohni fi kulli makan deydi deyapti. Shu fitnachilar. Yolg'on gap. Allohni fi kulli makan degan odam kofir bo'ladi deydi. Ash'arilar ham Maturidiylar. Chunki ash'ari Maturidiy makonga Allohni nisbat bermaydi. To'g'rimi? Allohga bitta makon nisbat bermaymiz. Nimaga? Makon bilan Alloh o'rtasida munosabat yo'q, ya'ni bog'liqlik yo'q. İloh bilan mahluq o'rtasida qanaqa bog'liqlik bo'lishi mumkin? İloh mahluqqa muhtoj bo'lmaydi, makonga muhtoj bo'lmaydi. Qanaqasiga fi kulli makon deyish mumkin? Shuni tekshirmasdan aytishyapti, aytgan odamning soqolini uzunligiga qarab odamni ishonyapti. Boshqa hech de dalil yo'q. Yoki ko'zini tepasida qoshi borligi uchun unga ishonishyapti. Bo'ldi. Dalil nima? Meni ko'zimning tepasida qoshi bor. Ya ko'zi tepasida qosh bo'ladi, to'g'ri. Ha, demak to'g'ri ekan deyshi. Dalil shu. Lekin ilmiy asosga kelib qani kitob ko'rsat desiz, yo'q bunaqa gap. Qo'rqmasdan, uyalmasdan aytishyapti shuni. Endi o'sha gapni keyinchalik salafiylik tushunchalari, radikal tushunchalar bor. Siyosatga o'tirgandan keyin bular atrofchikani muammoga tiqishgandan keyin o'sha radikal qarash davlatni o'ziga ham sarayon qilishni boshlagan. O'ziga ham. Sallar ham shunaqa qilyapsizlar u. O'sha tushuncha bilan sallar ham kofir bo'lding-ku deyilgan. Keyin unga qarshi ichkaridan siyosatni qo'llab-quvvatlaydigan jamoa paydo qilingan. U ham salafiylik. Salafiylikning madhali ko'rinishi Robi al-Madhali nomiga bog'liq. U odam tirik bo'lmoqchi hali. O odam siyosatning odami, siyosat ma'nosida amirlarni amirul mu'minin deb e'lon qilish. Nima bo'lsa ularga rozi bo'lish, lekin boshqa sistemalarni qilish. Madhalilarni o'zini ham tariqalari bo'linib ketgan. Jihodiy toifasi bor, siyosatni o'zini o'ziga qabul qilgan toifalar bor. U jamoalarni bo'linishligi asl salafiy tushunchalardan ularni tashqariga chiqarib yuborgani yo'q. Salafiylik umumiy nom, madhalilik, jihodiy harakatlar boshqalari xususiy nom. Nomma-nom hammasining tagida Muhammad ibn Abdul Vahhab qo'ygan fundament bor. Hammasi usuli salasini o'qiydi. Hammasi aqidada aqida vositiyani o'qiydi. Hammasi navoqisul islomni o'qiydi. To'g'rimi? Navoqizul islom bilan o'zidan boshqa hammani kofir deydi. Usuli salasa bilan e'tiqodni parchalab oladi, uchga bo'ladi. Boshqa kitoblar bilan Muhammad ibn Abdul Vahhabning tariqasini qo'llab-quvvatlaydi. Oqibatda islom ummatining ichida faqat ixtilof, nafrat boshqa tarqatishadi. Bularni siyosiy ma'noda qo'llab-quvvatlab turgani uchungina bor bular. Siyosiy ma'noda qo'llab-quvvatlashlik to'xtagan zahoti bular davom etmaydi. Endi mana shu bu gaplar oddiy gap emas. Dalili bor, aytilayotgan gaplarning orqasida tarixiy haqiqatlar bor. Shu gaplarni eshitib kalla ko'tarmaydigan jamoam bor-da, 1% 0.01% bolalar bor. Nima salafiylik demokratiyada yaxshimi, yomonmi? Demokratiya undan ham yomon-ku deydi. Savollar qarang. Bittasi berdi shu savolni. Demokratiya, demokratiya diniy tizim emas-ki u. Demokratiya bu dunyoviy tizim bu. Dunyoviy tizimning ichida musulmon odam e'tiqodiga zid bo'lmagan har qanday tizimda yashash huquqi bor. Uni e'tiqodiy qilib qabul qilmaydi demokratiya. Svetofor e'tiqodiy tushuncha emas. Tizim u. Tizim o'sha tizimda qizilda to'xtash kerak, sarig'ida tayyorgarlik, yashilda yurish kerak. Misrda svetofor yo'q lekin shunga tushunmaydi shekilli bo'ladi. U boshqa narsa, umuman mavzu boshqa narsa u. Biz aytayotgan narsa islom ummatini ichidagi ixtiloflarni parchalashlarni, nafrat tuyg'usini tarqatishni to'xtatish uchun aytilayotgan gap. Sistemalar, Amerikada yashasang yashamaysanmi? Odamlar Xitoyda dinini himoya qilib yashayapti. Yashaysan, yashayversin, eplasin. Diniga imkon qolmaganda hijrat vojib bo'ladi.
bo'lmasa diningga amal qilyapsan, yashayver. Nima qilasan u demokratiyani umumiy nom bilan nomlab olib, uni diniy tonni kiydirib olib, demokratiya kufur deb o'zing Ukrainada o'tirib olib, bu yerda Usmoniylar fath qilgan deb odamlarni kallasini aynatib. Ha, Usmoniylar fath qilganini bilamiz, lekin demokratiya yo'q-da. Demokratik jamiyat yo'q. Shuning uchun bularni nomida madhali desa Tojikistondagi birodarlar juda ko'plarini Nazratulloh boshini aylantirib tashladi. O'zi hozir zindonda o'tiribdi. Bilmadim, yana ba'zilar aytdi halok bo'ldi bola dedi. Lekin kirgan paytida o'zi bilan so'rashgan yoki unga raddiy bergan hamma odamni sotdi. Sotdi, ularga zarar yetkazdi. Unga ergashganlar zararga uchradi. Qozog'iston tomonlarini Dilmurod pachag'ini chiqarib tashladi. U ham zindonda o'tiribdi. Bu fikriy harakatlar oldin qo'yib beriladi, keyin ularga nisbatan yo'q qamaladi yoki oqlab chiqarib yuboriladi. Buni tajribasini ko'rgansizlar. Men bu yerda ham ba'zi odamlardan bu xabarlarni eshitdim, oldin ham eshitgandim, tasdiqlab oldim o'zim. Islom ummatini ichida shunaqa yonib turgan, siyosatga qiziqib turgan odamlarni to'plash usullari bor. Qanaqa to'plashimiz mumkin? Nima xohlaydi bular? Bular shunaqa yorqin fikrlarni xohlaydi. Kelinglar, yorqin fikr uchun bitta o'zimizni quloqni chiqaraylik deydi. U quloq bo'ladi. Lekin chiqib olib ulamolarga qarshi sen quloqsan deb dars berishni boshlaydi. O'zini quloqligini bekitish uchun. U gapiraveradi. Masalan, Tojikiston hukumatı kofir, O'zbekiston hukumatı kofir deyiveradi. Atrofidagilarga og'lam shumul ko'rinadi. Ajab tovur tuyuladi. Zo'r ekan bu deydi. Tog'ut bolanchilar tog'ut bu deyiveradi. Unga ergashganlar hammasi ro'yxatga tushadi. Ularning ro'yxati boradi falon joylarga va anvo odam hammani rasvo qilib bo'lgandan keyin, missiyani ado qilib bo'lgandan keyin yo'q qamaladi. Yoki oqlanib chiqib ketib yashayveradi. Ani odamlar hammasi javobgar bo'lib ketadi. Hayoti parokanda bo'ladi. Ya'ni ichkaridagi radikal qarashlarni yig'ish usullaridan bittasi. Eng sodda klassik usul bu. Buni eng katta variantini IŞİD'de qilishdi. IŞİD'ga davlat qurish imkoniyatini berib, butun dunyodan radikal odamlarni yig'ishdi. Maqsad yo'qotib olish kerak edi, lekin tayyor bo'lgan kuchni hozir olib qo'yib ushlab turishibdi. Hozir Xitoy chegaralarida, Afrikaning qaysidir joylarida, hozir Afrikada turibmiz biz. Ya'ni O'rta Osiyoning qaysidir joylarida IŞİD'ni tayyor ushlab turishibdi. Bu islomni parchalash uchun o'ynagan o'yinlar. Bu o'yinga faqat salafiylar tushyapti. Yo'q, hizbiylar tushyapti. Internetda yozadi, yozuviga qarasangiz shu 120 kilolik kachok bola bo'lsa kerak, ovoz yozuvda shunaqa kuch quvvat bor-da. Bay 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 deysiz-da. O'sha odam bilan ko'rsangiz, u haliga anaqa bo'ladi. Kalabuk. Ha. Unga qattiq gapirishga ham xijolat qilasiz. Basharasiga qarab kulgingiz keladi. Qirg'izistondan bittasi yozyapti, bitta Hamza nimadir degani. Yozuvdan shu general bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Keyin telefon qilsan, ekranda ko'rinib turibdi. Yum yumaloq bola. Qattiq gapirsan, kulib olyapti. Unga qarab. Hech narsaga arzimaydigan odamlar. Yuzma yuz kelolmaydi. Internetda o'tirib olib qahramonlik qilaveradi. Hozir o'shani Misri degani bor edi. Misrga kelsang, senga ko'rsatamiz deb rosa faqir chaqirildi. Men qo'rqdim, Misrga borsam aeroportdan ushlab olib meni razborga qilarmikin deb. Endi qo'rquv yo'g'i bizda, endi aytyapman-da. Allohni aytganini qilganingizdan keyin qadardan qocha olmaysizki. Kelganimdan ham yo'q. Profilim yo'q shekilli men hozir uni. Blok yo'q bola. Bechara. Atrofidagi bolalarga o'zini chiroyli ko'rsatib shunaqa gapirganmi?